Man kambag'al odam emasman. So'ra, любой narsani olib beraman. Jonim, qarang, manda 15, sizda 17. Man o'zimga yangisini olaman. Ha? Hayda do'konga. Shartmasa, xo'jayin, uyga bora qolaylik. Yetganimni qil, bo'ldi. Voy, erimni mashinasimi? Voy, qiz bola bor mashinada, hamma ras. Kim mani kayfimni buzyapti? To'xtat, yo'q yuboraman. Kelayim. O'zing kelayinmi? Xotiningiz. Xotinim? Voy, siz hali uylanganmisiz? E, yop oynani. Tez hayda, uloq, iltimos, tez. To'xtat mashinani, siqirt. Qolmayaptilar orqamizdan, xo'jayin. Qochsak, hozir подозрение kuchayadi. Boshqa yo'lni o'ylay qolaylik. Sal nariroq to'xta. Ko'nglim sezib turuvdi. Shu mashinada ana bu qiz. Ulug'bek. Tu miya xotin, hammasini dabdala qilding. Gapiring. Necha yillik sho'pirim, to'g'rimi? To'g'ri. Jonim, nima bo'lyapti? Hech narsa bo'lmayapti, mashinada o'tiribdir. Siz javob qaytarvoz. Man bu sudga gapirmagandan keyin man gapiraman de. Davom eting. Bir marta iltimos qiluvdi. Yaxshi ko'rgan qizi ekan. Maqtanib qo'ygan ekan, zavodlarim, mashinam, sho'pirim bor deb qo'ygan ekan. Man yordam bermasam, kim yordam beradi? Jigarga? Ichib olganmisiz? 6 oy oldin uylangan, Ulug'bek. Aytmovmiding kelingga? Nimani aytish kerak menga? Ajrashdi-yu yaqinda. Ha, hayotimga o'xshamadi ekan. Guldek xotiningiz bor edi-ku. Xuddi shunaqa guldek xotini bor edi. Zalatoy zo'r xotini bor edi. Ajrashib ketdi. Ana uni turishini qarang. E, turishini qara. Sen qanaqasan? Uydagilaringni oldiga borib, "Adda oyim, tanishinglar, yaxshi ko'rgan qizim uylanaman shunga" deysanmi? To'g'rimi? Jonim, Humoyun kim telefon qilyapti? Qo'lidagi siz telefoningizmi? Sen odam podammas ekansan. Qiz aytyapti, menda 15, даже shu prezident 17 ekan dedi. Shit olib berib yubordi. E, menga qara, nima qilib bo'lsa ham qaytarib olib berasan telefonimni. Xafa bo'lmang, yomon betayin bola ekansiz lekin. Undan ham battar. Menga qara, bor taksiga o'tkazib yuborgin-da, o'zing kelingni mashinasini haydab ket. Bor, biz o'zimiz mani mashinamda ketamiz, xo'p? Xo'p, Bo'lmagan bola ekan. Вообще bo'lmadi, bo'shatib yuboring. Ikki onasi. Ha, uyatsiz. Gulam olib beribdi. Mana nima? Sanjardan Madinaga. Voy hayvon. Nomimni ham o'g'irlabdi-ya. Endi yemadi. Xotin bor.